ichki ishlar organlari xodimlarining say harakatlari tufayli yana bir tovlamachilik jinoyatining oldi olindi yigirma ikki yoshli yigit samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasiga ariza bilan murojaat qilib jomboy tumanida yashovchi yigirma besh o'ttiz yoshlardagi ayol fuqarolarning ishonchiga kirib shahvoniy uydirmalar uyushtirib shuning bilan birga ikki uch nafar sportchi yigitlardan iborat jinoiy guruh tuzib fuqarolarni qo'rqitish orqali yalang'och holatdagi tasvirlarga tushirgan va ulardan tovlamachilik yo'li bilan pul talab qilayotganligini bildirgan mazkur guruh ushbu yigitni shantaj qilib undan yozgan tilxati haydovchilik guvohnomasi va avtomashinasi texpasportini qaytarib olishi evaziga bir ming besh yuz aqsh dollari miqdor pul so'ragan aka iltimos urmaakaaraka arizasida yigirma ikki yoshli yigit ushbu shaxslarga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan mazkur arizaga asosan samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati jinoyat qidiruv boshqarmasi uyushgan jinoyatchilikka qarshi kurash xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi tadbirda ayol hamda uning sheriklari ushbu yigitdan bir ming besh yuz aqsh dollari evaziga uning qarzdorlik tilxati haydovchilik guvohnomasi va texpasportini qaytarib berayotgan vaqtda daliliy ashyolar bilan ushlanib tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi ayolning jinoiy sheriklari sportning milliy kurash qo'l jangi boks muaytay va boshqa turlari bilan shug'ullangan sportchilar bo'lib ular bundan tashqari ham juda ko'p jinoyat va huquqbuzarliklar sodir etganligi aniqlandi ular bir nechta jinoiy qilmishlarni tashkil etuvchi hamda zo'ravonlikni targ'ib qiluvchi holatlarni jumladan tuhmat qilish o'zgalar mulkini talon taroj qilish tovlamachilik talonchilik hamda hujjatlarni egallash kabi qator jinoyatlarni sodir etgan mazkur shaxslarga nisbatan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir nechta moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda ular endi qilgan barcha noqonuniy ishlari uchun qonun oldida javob berishadi